Assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan Noti Chipi. Bugun biza sizlarga hozir mashq joyiga kiramizda, sizlarga man har xilcha narsalarni o'rgatib chiqaman. Qani ketdi. Yana man yangi kanal ochganman, shuning uchun menga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Agar menga like va obuna bossanglar, sizlarga chust berishim mumkin. Meni IDimni hozir beraman. Yozib olinglar. Menga друзья taylab qo'ysanglar, men sizlar bilan birga bir o'ynab yutqazsam, sizlarga chust beraman. Har xilcha chustlar bor. Mana endi kirib oldik. 416 ni olamiz, chunki menga 416 yoqadi. Yana ikkinchisini ham 416 qilamiz. Mana narsa olamiz. Kerakli narsa. Buyoqqa kelamiz. Bunga. Bunday qilamiz. Qarang. Mana bunday qilib ochish ko'rsataman. Mana bunday qilasizlarda to'rtta qo'lga yo'q. Man chustimdan olginglar kelsa, menga obuna bo'lib, like bosib, man IDimni tersanglar, sizlar ham mani yutsanglar lobbida chust beraman. Qani yana ochamiz. Mana bunday qilamiz. Ko'rdinglarmi? Man chustim qanaqa zo'r. Sizlar hammanglar qiziqyapsizlar. Faqat eng katta binodan bomba olasizlar. Buni oson yo'li bor. Bu yoqqa kelsanglar, mana bunaqa bomba bor turadi. Yana 1 minut kutsanglar, mana bu yoqqa yana paydo bo'ladi. Shunaqa bomba olasizlar. Mana ishonmasanglar, sizlarga sakrab qanday ochishni ko'rsataman. Qarab turinglar. Ko'rdinglarmi qanday ochdi? Mana yana. Men yana eslatib qolaman. Meni IDimni tersanglar, like bilan obuna bosib, meni IDimni tersanglar, sizlar meni yutsanglar chust beraman. Unutmanglar. Yana men sizlarga zo'r drift qilishni o'rgataman. Mana kelasizlar, mana buni bosib qo'yib, buni bitta bosib, mana buni bitta bosib, buni bossanglar, o'zi drift qilib ketadi. Mana buni yana bosib, bu yoqqa haydab, bunday qilib, mana bunday qilsanglar, yana drift bo'lib ketadi. Bunaqasiga ham bo'ladi. Tushundinglarmi? Mana hozir yana happy kiramiz. Meni IDimni terasizlar. Hozir men sizlarga IDimni beraman. Birinchi mana bunday qilamiz. Hozir yana chustimni ko'rsataman zo'rligini. Bunday hozir. Ko'rdinglarmi? Ekran burilib ketdi. Ko'rdinglarmi? Hozir men sizlarga IDimni beraman. O'yindan chiqib olamiz bu yoqdan. Qani? Hozir IDimni yozib yuborishga 20 sekund vaqt beraman. Sanab turaman, yozib oling. Yozishga ulgursangiz ulguring. Xo'pmi, bolalar? Mana men bilan o'ynab yutsanglar, men sizlarga chust beraman. Mana yozinglar. Men 20 gacha soniya qo'yaman. Qo'ydim, yoza olinglar. Yoza olishga ulguringlar. Mana hozir ketib qolib qoldi. 20 soniya tugadi. Mana shu narsani yoza olgan bo'lsanglar yaxshi. Meni yutsanglar chust beraman. Eslatma. Hammaga xayr.